o'zbekchasiga quvvat, ruschasiga testosteronni ko'taradigan ovqatlar deb bular. Mosh kichiri bu. Oldingi yil shu trendga chiqqan edi, lashkarlarning taomi deb. Rostakasim lashkarlik deganda bu. Berevalda qor yog'ibdi. Berevardan tortib kelaveringlar. Lashkarlarni, mana lashkarlarning taomi bo'ldi. Mana bunaqa suzib, ham yaqinroq ko'rsating buni. Sopollaganga suzib, 3-4 kishi yaqinlar bo'lib, ustiga qurtlarni sepib, qazilarni maydalab, ko'k piyozlar bilan voy ketadi-yu bu. Bundan yovmasanglar ko'chada qattiq shamol bo'ladi. Ko'tarilib ketasizlar. Uchirib ketmasin shamol. Kelinglar, daryo bu mazza. Moshkichirini, choyxonani moshkichirisi restoranda mazza qilib, o'yinlar bilan kelib, tanavul qilib, kuchga to'lib, tellab pishib, ko'k choylarni urib yeyvorsanglar, voshim bo'ladi. Uch kishi qildi. Pardoz andozini mana jamolini ko'ringlar buni. Appetitli bo'lib turibdi. Agar 3 kishilik shunaqa suzib berishmasa, qaytarib yuboringlar. Mana mana shu 3 kishilik bo'ladi. Mazza qilib yeydigan joy. Uchparri qazisi, qartasi, to'shi. Voy bu jonona bo'lib ketibdi bu jonona. Lashkarlar, jangga marhamat.